бодрый, один нежный, другой яркий, один скромный, другой гордый. Но все они учат нас быть добрыми, заботливыми и внимательными друг к другу. Пусть наш праздник наполнит ваше сердце светом и улыбкой. Приятного вам праздника! Саламатсыздарбы, урматтуу коноктор! Биздин майрамыбызга Кош келиңиздер. Биз сиздерди гүлдөр майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Гүлдөр — бул табияттын кооздугу, назиктиги жана кубанычы. Алар биздин жашообузду көктөндүрөт, жүрөгүбүзгө жылуулук тартуулайт. Силерге жакшы маанай, кубаныч жана жагымдуу эс алуу каалайбыз. Майрамыңыздар кут болсун! Hello there, guests. Welcome to our Flowers Festivals. We are glad to see you. Flowers, beautiful and make us happy. And our show. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Sizlarni gullar bayramiga xush kelibsiz deb samimiy kutib olamiz. Gullar bu go'zallik, mehr va quvonchlarimizni, ular hayotimizni bezaydi va qalbimizga iliqlik bag'ishlaydi. Barchangizga yaxshi kayfiyat va yaxshi dam olish tilaymiz. Bayramingiz muborak bo'lsin. Все. Спасибо.